Qirg'iziston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev tomonidan qurolli kuchlarimizga alohida e'tibor qaratilmoqda. Buning yaqqol misoli sifatida Mustaqillik bayrami arafasida Ohangaron shahar mudofaa ishlari bo'limi qayta ta'mirlanib, xizmatga topshirildi. Hozir binolar ko'rgandan keyin odam qanaqadir qurilib ketyapti. Yoshlar o'tirishiga juda katta sovg'a bo'lib hisoblanadi. Ohangaron tuman mudofaa ishlari bo'limi boshlig'i Qalpoqmoy Turayev Dilshod Qudratovichga 2-chi darajali namunali xizmatlari uchun ko'krak nishoni qatnay ravishda topshirilishiga ijozat berildi. Bu yerda kelajakda yoshlarimiz muddatli harbiy xizmatga saralab olinadi hamda harbiy xizmatga jo'natiladi. Bundan tashqari, yoshlar harbiy bilim yurtlariga, Temurbeklar maktabiga, safarbarlik chaqiruv rezervi saralab olinib, ona vatanimiz sarhadlari uchun o'z hissalarini qo'shadilar. Bu yerda barcha shart-sharoitlar yaratilgan va Ohangaron tumani, Ohangaron shahar hokimliklariga o'z minnatdorchiliklarini bildirishdi.